eritmalar yigirma to'qqiz o'ttizinchi testla nol yetti mol natriy bromid va kalsiy bromid aralashmasidagi bromid ionlarini to'liq cho'ktirish uchun olti yuz yetmish gramm ikki malyalli demak kumush nitrat eritmasi sarflandi boshlang'ich aralashmadagi natriy bromid massasini hisoblang malial konsentratsiya bir kilogram erituvchga to'g'ri keladigan erigan moddaning mol miqdori natriy bromid plyus demak kalsiy bramid bor kalsiy bramid ushbu aralashmaga bramid iyonlarini to'liq cho'ktirish uchun kumush nitrat qo'shilgan kumush nitrat va kumush nitrat bu yerda hosil bo'ladi natriy nitrat va kumush bramid bu cho'kma kumush bramid cho'kma bu yerdan hosil bo'ladi kalsiy nitrat va kumush bromid cho'kma ikki molekula kumush bromid ikki molekula kumush nitrat ishtirok işte etadi ushbu reaksiyada boshlang'ich aralashmadagi natriy bromid massasini gramda hisoblang demak 670 yuz yetmish gramm ikki malyalli ikki kumush nitrat degani 1000 gramm suvda 1000 gram suvda ikki mol kumush nitrat bo'ladi degan ya'ni bir molni massasi bir yuz yetmish bo'ladigan bo'lsa ikki moli uch yuz qirq gramm bo'ladi bir ming uch yuz qirq gram eritmada ikki mol kumush nitrat bo'ladi bir ming uch yuz qirqida ikki mol kumush nitrat bo'ladi olti yuz yetmishida demak bir mol kumush nitrat bo'ladi buni proporsiya qilib topamiz bir mol kumush nitrat bo'ladi ushbu bu yerda ishtirok etgan barcha kumush nitratlar bir mol bo'lishi kerak ya'ni endi bir mol kumush nitrat degani mana bu yerda hosil bo'lgan kumush nitratlar hammasi ham kumush bromidlar hammasi bir mol bo'ladi degan. kumush bromidlar ham bir mol bo'lsa agar kumush nitratlar ham bir mol bo'ladi bir mol bo'ladi va ichida bromlar ham bir mol bo'ladi ya'ni bu yerdagi natriy bromid va kalsiy bromid aralashmasidagi faqat bromlarni o'zi bir mol bo'lishi kerak chunki bromni to'liq cho'ktirish uchun bir mol bromni to'liq cho'ktirish uchun bir mol kumush nitrat kerak bu yerda endi bittasida ikki molekula brom bor bittasida bir molekula o'shaing uchun ham buni moli x buni moli y noma'lum lekin ikki y ya'ni ikkita brom plyus bitta natriy bromiddagi brom ikkalasini moli bir bo'lishi kerak nollar yig'indisi x y ikkalasini nol yig'indisi nol yetti bo'lishi kerak nol yetti bo'lishi kerak bu yerdan hisoblaydigan bo'lsak ayiradigan bo'lsak kslar ketadi bitta y qoladi nol birdan nol yettini ayirsam nol uch qoladi nol uch demak ayirish usuli orqali ushbu sistemani ishladik irik nol uch chiqdi k nol to'rt nol to'rt demak nol uchni ikkiga ko'paytirsam nol olti nol to'rtni qo'shsam bir demak natriy bromid massasini hisoblang natriy bromid bu 0.4 to'rt mol natriy yigirma uch brom sakson bir yuz uch ko'paytirilgan nol to'rt bu yerdan chiqadi qirq bir ya'ni a variant